jamoasi ishtirok etadi. Ularning tarkibiga taqdim etilyapti. 4-3 to'rroq bu yerda 4-4 ushbu mamlakat futbolchilarining juda ko'pchiligini siz yaxshi bilasiz. 4-3-3 taktik sxema menimcha murabbiy bizga namoyish etib o'tildi. Peter Sigrid uchrashuvga esa start berildi do'stlar. Qizil rangli libosda Umon terma jamoasi harakat qiladi. Tojikistonlik futbolchilar oq rangli to'p nazoratiga e'tibor qaratyapti qo'shlarimiz. So'nggi pas hujumni davom ettirish uchun bu so'nggi pas emasdi-yu, lekin davomiy hujum bo'lish uchun pas noto'g'ri bo'ldi. Endi esa Umon terma jamoasida mana imkoniyat uzatma to'p qo'lga tegdi. Hakam penalti belgiladi. Va hozir qadrli do'stlar, to'p olish uchun bir yaxshi imkoniyat yuzaga kelyapti. Hakam bu vaziyatda top qo'lga tekkanligini tasdiqlab hushtak chaldi. Bugungi uchrashuvni Kirill Levnikov boshqarib boryapti. Levnikov rossiyalik hakam. Salah Yahyoyi bilan kurashkashay. Zarba yo'llandi, top darvoza to'rida, hisob 1-0. Umon terma jamoasi penaltidan hisobni ochyapti. Salah Al-Yahyoyi terma jamoasi vaziyatni o'nglash uchun hujumga o'tadi mana. E'tibor bering, darvozabonni Yahyoyi aldadi. O'zidan o'ng tarafga tashlandi Rustam Yatimov. Gol kiritish uchun ularda mana juda xavfli nuqtadan standart. Yaxshi zarba! Zarbalar ketidan zarba. Darvozabon o'zini ko'rsatdi. Golga yaqin keldi qo'shlarimiz. Ozgina qoldi. Ibrohim al Muhayni vaziyat qahramoni. Yaxshi o'ylandi. Mana Ehsoni Panshambi to'pni ostonada turgan jarima donchasi chizig'i yonida turgan Manichakir Safarov edi, adashmasam, u zarba berdi, darvozabon qaytardi. Keyingi zarba himoyachi tomonidan chiqarib yubordi. Mana bu vaziyatda endi qiyin. Lekin davomi bor bu hujumni burchak zarbasiga yaqin nuqtadan burchak nuqtasiga yaqin joydan oltin to'p o'yinga kiritildi. Jo'raboyev, Jalilov, Alisher ortga, kross, Payshanbi ichkariga. Mana imkoniyat, mana imkoniyat va gol. Hisob tenglashyapti barobar. Tojikiston terma jamoasi javob golini urdi. Vaqtat Xanonov gol urdi. Barobar. Barobar. Mana hozirgina aytib o'tgan foydalanib qolish kerak deb. Ular faollikni oshirdi. Ketma-ket hujumlar tashkil etdi. Boya jarima zarbasi. Mana bu hujumdan keyin bu yerda ofsayd yo'q. Toza gol. Himoyachi xatoga yo'l qo'ydi bu yerda. Mana e'tibor bering. Ehsoni Payshanbi esa mukammal tarzda o'ynadi bu yerda. Juda yumshoq o'ynadi. Keyin menimcha Xanonovda ishlashyapti. Qirg'izistondan Diyorbek Abduldayev zaxira hakami, referi assistent sifatida Bahodir Qo'chqorov ham qaydnomaga kiritilgan. Hozir esa zarba gol bo'lishi mumkin edi. Yatimov qutqardi. Hakam hozir Tojikiston terma jamoasi a'zosiga kartochka ko'rsatyapti. Bu ikkinchi sariq va qizil kartochkaga aylandi. Tojikiston darvozasiga ikkinchi marotaba hozir ko'ramiz. İkinci marotaba qarang. Qo'l bilan o'ynaldi deb topyapti hakam. Darvozabon qutqargan deya qo'l erkin holatda emasmidi? Demak Fassani bu safar darvozabon o'zini ko'rsatdi. Uni tabriklab qo'yish kerak tojikistonlik futbolchilar jamoadoshlari. O'zi bu penaltidan Tojikiston terma jamoasi juda norozi bo'lgan. Qo'lga top tekkanda zarba kuchli edi. Top juda kuchli tepilganda masofa himoyalanayotgan futbolchi bilan Kafaka musobaqasi 2-chi tur yaxshi hujum. Endi 3-chi penaltiga hakam jazm qilmasa kerak. Hozir zarba yo'llandi, noaniq ketdi. Rustam Yatimov bugungi kunda istiqlol sharafini himoya qilyapti. Darvozabon 24 yoshda, terma jamoasini endi ular tez-tez tashkil etyapti. Burchak zarbasi ko'pchilik yetib keldi, biroz boshqacharoq.
Ana endi yuqoridan ko'tarilish mumkin. Havoda yetkazilgan top zarba bilan tugadi va yana bir urinish. Qarang, top darvozaga yo'naltirilyapti. Keyin ikkinchi tempda himoyachi bilan kurashda bu yerda Jo'raboy baribir toza o'ynadi, yop qo'ydi raqib o'yinchisini. Zahiriddin tushgan Abdurrahmon Ali oxirigacha kurashgan mana shu tarzda. Jo'raboyev unga imkon qoldirmadi. Ravshan Qurbonov zahiriddan tushdi. Menimcha hakem chala versa bo'ladi, lekin Tojikiston mana bu hujumni muvaffaqiyatli yakunlashi ham mumkin. Yaxshi kirib kelindi, so'nggi uzatma yaxshi edi, lekin o'sha nuqtaga hech kim yetib bora olmadi. Muhammadjon Rahimov ham ulgurmadi va uchrashuv boshqa hakami xuddi shu pallada hushtak chalib o'yinni yakunlab berdi. Kafa Cup musobaqasi guruh 2-chi turida qadrli do'stlar, qo'shnilarimiz Tojikiston terma jamoasi bugungi raqiblari Omon terma jamoasi bilan 1-1 hisobda durang o'ynadi va ochkolarni ikkitaga yetkazdi. Omon esa